Assalomu alaykum, девчонки, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Ko'pchilik bahor komplektda video обзор ini so'ragan edi. Mana sizlarga video обзор. Bahor komplekti santimetr 60 santimetrligi ko'rishinglar mumkin. Sifatlari juda ham zo'r. Mana probalari ham bor. Qaranglar, bular hammasi ручной изделие, bitta-bittalab bular to'qiladi. Ya'ni bitta mana shu plastinkasini bittalab to'qib, ulab chiqariladi. Qizlarjonlar, zargar ishi, ranglari o'chib ketmaydi, tillasi bilan birga bir, sifatlar juda ham zo'r. Qaranglar. Juda ham chiroyli qilib ishlangan, xuddi tillasi bilan birga bir. Chunki tillasini ham ko'rdim, solishtirdim. Tillasidan umuman farq qilmas ekan. Bemalol qo'rqmasdan zakaz bersanglar bo'ladi. Наличие da bitta 70 santimetrligi bor и keyin zakazga ham yasatib beramiz, qizlarjonlar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, zakaz qilsanglar bo'ladi.